O'rtoqlar, mana Dongfeng avtomobilini oldida turibmiz. Yili 2014-yil. Yurgan qancha ekan? 100 ming yurgan. 100 ming yurgan. Narx qancha bo'ldi buni? 7.5 kelishtirib beraman. 7.5 ming kelishtirib berasiz. Bir strashni udori bo'lmagan, ha? Turishida yangiga o'xshayapti aka. Balonlar yaxshi ekan. Yangi balon qo'yib qo'ygansiz aka, ha? Telefon nomeringiz 215 72. 215 72 70. 70 90lik. 90lik. 90lik o'rtoqlar. Mashina qayerdagi aka? Shahardagi. Kraskasi qanaqa buni? Kraskasi yo'q. Motor nechilik? 87 talik. 7 talik. 80 Spark motor aka o'rtoqlar, 87 talik. Ichkarilari mana o'zining zavodchisi ko'p holatda turibdi. Mana ko'rinishlari, magnitofonlari bor. Pechkalari ishlaydi. Signali bu yoqda. 2 kishilik. Rusol qo'shtirilganmi? Rusol qo'shtirilmagan ekan. Mana ichkarilari o'rtoqlar. Bu yerga tunka qo'yilmagan, ya'ni qatirilmagan, zashni qilinmagan ekan o'rtoqlar. Holatlari yaxshi holatda turibdi, lekin bu yerlarda ozgina tinnalgan joylari bor ekan o'rtoqlar. Mashina o'tolgan holatda turibdi. Qiziqqan kiramiz, biz albatta qo'ng'iroq qilishlar mumkin, tumanning farachalari bor. Generalni ham o'yin bo'laveradimi aka? Generalni ham qilib yuraverasan? Variant ham qilib beraman aka. Yo'q, variant yo'q, ha? Generalni beraverasan. Generalni egasidan aytamiz. Ha, siz o'zingiz nomingizda bas. Tirikchilik aka. Tirikchilik aka. Bozoringiz bersin aka? 2014. Changangmi? Changang. Changang avtomobil 2014-yil. Mana balonlari, orqa balonlari ko'ryapsizlar, yumshoq balondan qo'yilgan. Yurgan qancha buni aka? 150 ming. 150 ming yurgan. Narxi? Narxi 8.5 ming. 8.5 ming kelishtirib berasiz. Eko nomeri bitta, ha? Yo'q, yo'q. Ha, nomeri alohida buni. Telefon nomeri 90lik 156 07 72 raqamlari. 156. Ya pastdagini aytibman aka. 90lik 156 07 72. Aka. Ha, 90. Aka. Assalomu alaykum. Chola qilmaydi. Motor nechilik aka? 69. 69 talik o'rtoqlar. Tentli bortli yozilgan aka dokumentda? Ha? Dokumentda tentli bortli yozilgan. Tentli bortli yozilgan aka o'rtoqlar. Mana ichkari holatlari, magnitofoni, kondisioneri, 5 bosqichli mexanik korobka, metani bor ekan o'rtoqlar. Ko'rinishlari yaxshi holatda turibdi. Tunka qilingan balonlari solg'ishtirilmagan, metani bor o'rtoqlar mana. Aka, bortining uzunligi qancha buni? 280. 280. Nechta tonna yuk oladi bu? 1.5 tonna, 2 tonna oladi. 1.5 tonna, 2 tonna yukni bemalol oladi. Buni varianti bormi? Bu ham yo'q. Bu ham tirikchilik, naqqa sotiladi. O'rtoqlar, mana eshitdilaring. Kraskasi bormi nima aka? Kraskasi yo'q. Bunda ham kraska yo'q, ha? Telefon qilsa kelishtirib berasizmi axir? Kelishtirib beraman. Bemalol kelishtirib berilar ekan. Tenti bormi o'zi? Tenti yo'q. Tenti yo'q aka o'rtoqlar. Zapaska baloni ham yo'q, ha? Yo'q, tenti bor. Tenti bor. Qo'shib beriladi, ha? Tenti bor aka o'rtoqlar. Qo'shib beradi ekan. 2014-yil Changang avtomobili. Borti bor ekan, ha? Nimasi bor ekan? Nima deydi buni? Nomi esimdan chiqdi. Tent bort ham yo'q yozilgan. Tent o'qiy ekan o'zi, ha? Men butka deb o'ylabman-da, tent o'qiy ekan. Balonlar yaxshi holatda. Yurgan qancha? Yurgan qancha? 207 ming. 207 ming yurgan. Narxi? 8 ming. 8 ming kami bor-a? 8 ming kami bor aka o'rtoqlar. Telefon nomeringiz? 97. 97 lik? 467. 467. 99. 99? 79. 79. Bir 4000, 5000 pul bo'lsa variant qilib bera olasizmi? Qilib beraverasiz. Bank qilib bersa ham bo'laveradi, ha? Mashinasi bo'lsa barterga ham kelishaveradi. O'rtoqlar, hamma turiga bo'laverar ekan. Bu yerlarda ozgina kraska bo'lgan ekan, ha? Ha, ya'ni oldida sepilgan ekan nimasiga. Boshqa yerda ham bormi aka kraskasi? Ular ular bo'lganmi? 30% kraskasi bor ekan. Motor nechilik buni? 69 talik. O'zingiz nomingizdan mashina aka? Generalnida yurasiz. Yoqilg'isi? Gaz. Bitta safarga qancha yuryapti aka bu? Dalniga 280 yuradi aka. Magnitofonlari bor. Kondisioneri bormi buni? Yo'q. Yo'qidan-a? Kondisioneri yo'q, magnitofonlari ishlaydi o'rtoqlar. 5 bosqichli mexanik korobka, mana holatlari. Chexollar qilingan, qolgan joyi zavodskoy holatida turibdi. Magnitofonlari ishlaydi-a? Ishlaydi. Magnitofonlari ishlaydi. Pultlari bor ekan o'rtoqlar. Mejigal pult. Zapaska baloni bor ekan o'rtoqlar. Mana holatlar. 2 50 talik baloni u yoqqa joylashgan ekan aka. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Alo.
2014 yıl Changan avtomobili. Dubl kabina lekin aka. Qancha yurgan bu? 101 ming yurgan narxi. Narxini yaxshi bilasiz. Narxi 6800. 6800. Kosmetika qilinmagan xolos. Kosmetika qilinmagan xolos ekan a. Shunday minilib shunday olib chiqilgan holatda. Zapaska baloni ham bor. Variantlar bormi aka? Variant endi juda ko'p qilmaymiz u pashta naqdga. Ha, naqdga. Mashinasi bo'lsa birdan antrega kelib olaveramizmi? Kelishsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 93 93lik 498 498 1030 metani bor ekan a 80 talik tentli bortli yozilgan tenti bormi bor tenti ham bor ekan o'rtoqlar mashina qayerda aka mashina Xorazm mashinasi Xorazm generalda yurasiz keyin dokumentda muammo bo'lmaydi dokumentda xohlagan joyda qilaveradi xohlagan joyda o'rtoqlar dokumentini qilib beradi notarista pul sanaydi deyapti magnitofonlari qolgan joylar bilan ko'ryapsizlar chuqurlari orqada ham bemalol odam olib ketsa bo'ladi. Filmlar qilingan. YouTube ga chiqarib yuboriladi, shifko. YouTube bu? Aha. Motor nechtalik buni aka? Bu ham 69 talik. Tenti bor ekan, tentini qo'shib beriladi ekan o'rtoqlar. Kechasi telefon qilavermaydimi? Yarim kechasida. O'rtoqlar kechasi telefon qilmaysizlar, faqat yorug'da telefon qilsalaring akamiz kelishtirib beradi. Kechasi telefon qilsalaring baribir olmaydi ekan. 2014 yil yurgan. 95 ming yurgan. 95 ming yurgan. Benzin hali gaz ham o'rnamagan. Benzin. Yuziga nechta? Yuziga 7 litr ichadi. Yuziga 7 litr rasxod qiladi. Ideal. 2 tonnagacha ko'taradi. 2 tonnagacha ko'taradi. Dokument tamomi yo'q. Bort tentli bortli ham yo'qda dokument bor, a? Furgon qo'yilgan. Furgon qo'yilgan telefon nomeringiz? 99 lik 970 0401 0401 qancha o'zi buni narxi endi buni narx 9000 kelishamiz 9000 kelishtirib beramiz orqa bagajlarni ochib ko'rsatib qo'y ichlarini 9000 variantlar bormi buni ozgina variant qilib beramiz variantlarni qilib berar ekan salon qismidan ketamiz o'rtoqlar mana salonlari super konditsionerlari bor chexollari qilingan 5 bosqichli mexanik korobka magnitofoni konditsioneri ishlaydi holatlari yaxshi holatda turibdi o'rtoqlar oynani ko'tarib do'qon knopkalari bor mana balonlari rasolar qo'shtirilgan zapaska balonigacha bor ekan o'rtoqlar orqasini ko'rsatyapti mana orqalari tunkadan qilingan ekan o'rtoqlar mana yaxshi holatda turibdi mana qiziqqan ekanlarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilsalaring sizlarga Changan avtomobili O'rtoqlar 2014 yil Changan avtomobili duplikat kabinali. Orqa tagidan do'q. Yurgani? 52 ming. 52 ming yurgan narxi? 8800 kelishamiz. 8800 kelishasiz. Variantlarni qilib berasiz, ha? Yo'q, masalan, bir oy ichi bo'lsa qilib. Bir oy ikki oyga qilib berasiz? Yo'q, bir oy. Ozmoz komissiya qilib beraman. Qilib berasiz. Mashinasi bo'lsa? Devo bo'lsa kelishamiz. Devoga kelishaveradi, telefon nomeringiz? 90 93lik 915 940 90 40 raqamlari 91lik 296 26 26 Bu nomeringiz ham bor. Motor nechlik buni? 69 talik. 69 talik kraskasi bormi buni? Kraskasi yo'q. Kraskasi yo'q. Nechinchi yil? Pitnosi bor. 2014. 2014 yil. Ozgina pitnolari bor ekan. Yo'q, bir joyda bor pitnosi. Bir joyda bor. Bortda ham ko'rin, orqasini ko'rsating. Tumanning faralari bor o'rtoqlar, mana ko'rinishlari. Hozir salon qismini ko'rsatamiz. O'rtini ko'rib olsin deyapti, mana bu yerlari. Shu balotonlarda bor ekan. Ichi ham periodga bo'yalmagan. Metlarda pitnochalar bor ekan, a? Ya'ni u kraskaga tegizib qo'yilgan. Ha, o'rtoqlar mana shu yerda bor ekan. Tenti bormi aka buni? Dokumenti bor. Dokumentda bor, tenti yo'q. Balonlari rasollar qo'shtirilmagan met yoqilg'isi metan ekan. Metan gazi bor. Metan gazi bor. Metan gazi ko'rsatib qo'y. Ya ko'rsatdim. Mana metanlari o'rtoqlar. Holati yaxshi holatda, ideal holatda turibdi sizlarga. Mana bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. 8000 dedingizmi? 8000 ekan o'rtoqlar. Yo, yoqishadimas ekan. Mana o'rtoqlar. 53000 yurgan. Magnitofoni, beskanitsioner? Beskanitsioner. 5 bosqichli mexanik korobka, alyuminium, chexollar qilinganmi aka? Yo'q, zavodskoy. Zavodskoy ekan o'rtoqlar, hamma yo'g'i. Ichkarisini ham bir ko'rsatamiz. Mana ikkinchi, ya'ni orqa sidinalari o'rtoqlar. Mana odamiga qo'shib, bemalol olib ketish mumkin ekan aka. Mana ko'rinishlari. Sizlarga Namangan mashina bozoridan efir qilyapmiz o'rtoqlar. Sizlarga mana Changan avtomobillarini ko'rsatishga harakat qilyapmiz. Bu ham 69 talik. Bozoringizni bersan aka, sog' bo'ling. O'rtoqlar mana Changan avtomobili 2018 yil o'zi yozib qo'ysin ekan bu aka. Yurgan qancha buni aka? 100 ming yurgan ABS tormizlari. 100 ming yurgan ABS tormizlari bor.
Narxi qancha endi buning? Narxi 10.5 ming. 10.5 ming? Variantlar bormi? Variantlar bor. Varianti bor. Mashinasi bo'lsa-chi, barterga? Barterga ham. Barterga ham bor. Bu nomer-a? 91lik 183 53 53 raqamlariga qo'ng'iroq qilishlar mumkin. Yaqin qilsa? Benzin gaz. Benzin gaz. Nechta otkichi bular aka? 98 ta. 98 talik benzin gaz ekan. Tentli bortli dokumentda yozilgan-a? Qo'sh balon. Orqada balon bormi, zapaska balonmi? Qo'sh balon emas, o'rtoqlar yakka balon. Gazi bor ekan. Hozir ko'rsataman salon qismlarini ham. O'zini zavodskoy holatda turibdi ekan, hamma yo'g'i. 5 vatli mexanik korobka mana bunday monitorchalarni o'rnashtirib qo'yilgan ekan. Bortining uzunligi 280? 270. 270 ekan o'rtoqlar. Bortining uzunligi. Man kraskasi yo'q. Holatlari yaxshi holatda turibdi mana. Qisqa aytamiz bo'lsa qo'ng'iroq qilsalaring mana sizlarga Changang avtomobillari. O'zi ochib qo'yishdi buni, ha? Mana so'ragan aytamiz uchun. Aka bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2014 yil Dongfeng avtomobili O'zbekistonga Delfin. Balonlar yaxshi holatda. Yurgani? Balon bor, 140 ming. 140 ming yurgan narxi? 7200 kelishtirib beraman. 7200 kelishtirib berasiz. Variantlarni qilib berasizmi? Variantlari bor. Barterga ham kelsa bo'ladi. Telefon nomeringiz? 90. O'sha nomer bitta ekov, ha? 53 53 ekov bitta nomer ekan, ha? 180. Nechta nuk oladi bu aka? Bir tonna 600, bir tonna 700 oladi. Oladi, bir tonna 700 ming oladi. Motor nechilik buni? 52 talik. 52 talik o'rtoqlar. Variantga hamma yo'g'i bor, kelishamiz deyapti. Tentli bortli yozilgan. Kraskasi yo'q, toza. Kraskasi yo'q, toza. Ozgina pitnochasi bormi ekan? Motor nechilik dedingiz? 52 talik ekan o'rtoqlar. Mana hamma yo'g'i o'rtalik holatda turibdi. Mana magnitofoni, konditsioner yo'q bularda. Orqada ham joyi bor. Dubl kabinali o'rtoqlar. Generalni ham beraveradi. Generalni ham beriladi. Dongfeng avtomobili dubl kabinali o'rtoqlar. Orqada lindumlari yangi holatda turibdi o'rtoqlar mana. Ko'rishlaring mumkin. Tunka qilingan, ya'ni zashni qilingan ekan. Yoqilg'isi metan. Aka bitta zaparovkada qancha yuryapti bu? 250 ming yuradi. 250 km yuradi o'rtoqlar. Generalni ham bera olasizmi? Ha, generalni ham bera olasiz, kelishib, bemalol telefon qilib, ustasi bo'lsa, kelib ko'rish mumkin, ha? Mashina qayerdaki? Sheyki. Namangandaki. Xitoy Changang avtomobili o'rtoqlar, 2014 yil. Yurgan qancha buni? 136 ming. 136 ming yurgan, narxi? 7.5 mingdan kami bor, ha? Variantlar bormi aka? Kelishamiz. Variant bor, kelishtirib bera olasiz. Telefon nomeringiz? 97 lik 239 0303 qo'sh balon ekan, ha? Tentli bortli dokumentda? Yo'q, tentli emas. Yozilgan, lekin tenti yo'q. Yozilmagan. Ha, yozilmaganmi? Bitta zaparkada qancha yuryapti aka bunda? 300 km. Bortining uzunligi? 20. Shu 20 uzun ekanda, ha? Rasullar qo'shtirilganmi? Qo'shtirilmagan ekan rasullari. O'zini zavodskoy holatida turibdi o'rtoqlar. Mashina o'zingiz nomingizda? Generalni ham beraverasiz. Hamma narsa beramiz. Hamma narsa beraverar ekan o'rtoqlar. Kraskasini aytmaymiz. Endi otkich qanaqa bularda? 99 talik otkich ekan o'rtoqlar. Qo'sh balon mana sizlarga Xitoy Changangi. Hozir salon qismini bir-bir ko'rsatib o'taman. Salonni ham bir ko'rsatib qo'yamiz o'rtoqlar. Salon qismlari. Ha, o'zi bitta chexollar tortib, lenomlar qilib qo'ysa bo'lar ekan aka. Maytimon ishlaydimi? İşleydi maytim ola 5 vasıflı mekanik korobka ortalar rol halatları. Taşımasak bize bayla ola 2012 yıl Changang avtomobil ortalar. Yürgen kança bu ne ki? 100 bin yürgen ha? Nar kança bu yaptı? 6.5 ming. Tentli, şu tentli ruhsatı var. Yakılgısını mı? Yaz bizim. Yaz bizim telefon numarayız. Telefon nomeringiz qo'ysin. 93. 93lik 944 53 57 raqamlar. Mashina o'zingiz nomingizdan? Yo'q. Shu yerda mashinasi. Generalni berilaveradi. Dokument tamom bo'lmaydi ertaga. Metani bor. Bitta zaparovkada qancha yuryapti o'rtacha hisobda aka? Meni ko'rganingiz 3 yillik. O'rtoqlar mana, Linurni
chexollari. Bo'yidan olasizmi? Holatlari yaxshi holatda. Ko'rinishlari magnitofonlar ishlaydi. Tentli bortli qilib yozilgan. Yuzdali gaz balonlari bor o'rtoq mana. Sizdan maka Jiguli? Ha? Shuni. Bu açılmaydı ki. Açılmaydı ki ortalar. Bana korunuşlar.